Assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilar. Mana bugun biz Samarqand shahrida mana shunday zotdor echkilarni video syomkasini boshlaymiz. Ko'pchiligingiz ijtimoiy tarmoq orqali tanishgan Ashur amak. Assalomu alaykum. Ashurboy, yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Charchamayapsizmi? Fermalarga baraka. Ferma ko'payaptimi? Ko'payapti. Mana echkilarimizni ko'rishlaringiz mumkin aziz obunachilar, ko'rib turganlaringizdek. Ashur amakni telefon raqamlarini ekranda yozib qoldiraman. Kimda mana shunday zotdor echkilar kerak bo'lsa, bizga telefon qilib murojaat qilsangiz bo'ladi. Ashur akaning telefon raqamlarini yozib qoldiramiz ekranda. Ashur akaning telefon raqamlari ijtimoiy tarmoqda Telegram, WhatsApp bor. Ashur amak, bular endi narxi nech puldan bular? Mana birinchi qorindan 3,5. 3,5 million so'm birinchi qorin. Zoti qanaqa? Zanin paroda. Zanin paroda. Buni ichida hozir takasi bormi? Mana taka. Mana bunisi taka. Mana shu taka. Takamiz nech pul mana shu takacha? 3 million. 3 million. Necha yasha? 9 oylik bu katta bo'lganki 9 oylik bo'lgan, ha? O'shan balasi bu ham. Katta takam balasi. Urg'ochilari 3,5 million, takasi 3 million. Taka 3 million, urg'ochilari ham 3 million. 3 milliondan. Bular 9 oylik ham qochgan. Bo'g'iz tayyor. 9 oylik. Xo'p, mana aziz do'stlar, zotdor echkilar. Bu tomondagisichi. Mana bu Betalskiy paroda. Betalskiy, xo'p. Ikkinchi qorini. Bo'g'izmi bu? Bo'g'iz bu 20 kunda tug'adi ikkinchisi ham. Xo'p. Narigisichi kalechki. Bu Zanin paroda 4 million bu. Narxi 4 million. Nechinchi qorin bo'g'iz bu? Bu ikkinchi qorini. Ikkinchi qorin, ha? Narigi shoxlilarichi bular? Bular ikkovi ina bola, ikkovi ham bo'g'iz. Mana bu ham onasi, bu ham bir 20 kunda tug'adi, xudo xolasa. 3 ta tug'ish kerak bu. Aha, bular nech puldan bular? 4 litrdan kam begani yo'q, 3,5 litr suti. Mana bu ham Bu bahosi nech pul narxi? narxi mana buni 6 million. Bunisi 6 million. Bular to'qlik bo'g'iz. Mana aziz obunachilar, qaranglar. Echkini mana shu ustidan shunday qarasanglar, qorni chiqib yotibdi, tayyor bo'g'iz. Narxi 6 million. Yelin solgan. Yelin formalari bor. Endi bu qachonga tug'adi? 20 kun. 20 kundan keyin tug'adi. 20 kun ichida tug'adi, ko'pi bilan. Tayyor bo'g'iz, mana zotdor echkilar, rossiyskiy echkilar. Bu ham 20 kunda tug'adi. Bu ham 20 kunda, ha? Ha, bunisi 1 oydan keyin tug'adi. Bunisi 1 oydan keyin. Narigisichi? Bu ham mana bu ham bir 15 kunda tug'adi, xudo xolasa. Buni parodasi qanaqa? Bu zanin shoxlik bu. Bu ham zanin shoxlik echki. Ha, qiymajun. Buni narxi nech pul? Buni ham 6 ga beraman, undan kami yo'q. 6 milliondan berasiz. Ha, bular tayyor ichida 2 ta 3 tadan balasi bor bularning. Hozir Yaxshi takadan qo'yilgan. tug'gan echki yo'qmi bu yerda hozir? Yo'q, mana shular tug'adi endi 10 kun, 15 kun. Hozir dekabr. Erta qochgan edi, erta qochgani uchun mana shu yanvari 10larda tug'adi. Hozir dekabr oyida, fevral, martda tug'adi. dekabr oyida syomka qilyapmiz aziz obunachilar. 2025-yil dekabr oyida syomka qilyapmiz. Ko'rib turganlaringizdek. Narxi devoltaki ham to'qlik bo'g'iz u ham. Qani? Devoltayda mana. Mana shu echki nech pul? Ha, buni 5 million. Buni narxi 5 million. Parodasi qanaqa? Bu Takomburskiy paroda. Tekinburskiy, ha? Bular qanday zotdor? Chex alpinlarim bular. Bular Chex Alpin. Ha, bular ham to'qlik bo'g'iz. Bularni sotmoqchi emasman, agar oluvchi bo'lsa 10 milliondan bo'lsa sotaman. 10 milliondan bo'lsa sotasiz, ha? Ha. Bular zoti Chex Alpin Chex dedingizmi? alpin bular. Ikkinchi qorini. Chex Alpin. Aziz obunachilar, kimda mana shunday taka kerakmi, sutli echki kerakmi? Mana 20 kun, 1 oydan keyin yaqin kunlarda tug'adi deyishyapti. 15 kunda tug'adi. 15 kunda mana tug'ar ekan. Kimda agar sutli echkilar kerak bo'lsa, bemalol ekranda yozib qoldirilgan Ashur amakni telefon raqamlariga murojaat qilsangiz bo'ladi. Yana savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Qo'ldan kelgancha mana sizlar uchun mana shunday videolarimizni boshladik. Hozir mana bu ona bola echki bu
Ona bola ha, bular. Bu ona bola. Mana shu kattarog'ini bolasi bu. Ha, bu ham. Bu ham bo'g'oz. Bu ham bo'g'oz. Sal kechkiroq. Ha, bu Bu kechkiroq. onasi shu 10 kunda, 15 kunda tug'adi. Ha. Bu 3,5 litrdan kam sut bergani yo'q. Hozir Yeb ichishlari sog'lom echki. hozir bizda ko'pchilik savol beradiki, sutli echki bormi degan savollar bor. yo'q, sutlik hozir. Hozir yo'q. Hozirgi vaqtda yo'q. Hozir ko'payish mavsumi, ha? Ha bular shu yozda avgustdan oldin qochuvdi-da echkilar. Hozir yo'q. Kimdir sutlik degan bilan ham yangi tug'gan echki yo'q. Yangi tug'gan echki yo'q. Yo'q. Bu kuniga 5 marta, 6 marta odamlar murojaat qiladi bu to'g'risida. Bizning manzil Samarqand shaharda joylashgan, Sartepoda manzilimiz. Ekranda telefon raqamlari yozib qoldiramiz, aziz do'stlar. Bizni kuzatishda davom eting. Kommentariyada o'zingizning fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.